Assalomu alaykum, Chorvachi uz kanalini qadrli obunachilari. Obunachilar, xudo xohlasa, mana shu yerda 7 dona xunojin, 2 dona buqachani chiroylisi kelgan. Qo'ldan kelganicha sizlarga to'liq ma'lumotlarni beramiz. Sifatlarini xudo xohlasa video davomida ko'rasizlar. Chorvachi uz kanalimiz yaqinda ochilgan. Xudo xohlasa 100 tadan o'tdik. Xudo xohlasa yana 1 millionta bo'lganda ham mana shunday sizlar bilan yuzlashib turish Iloyim hammamizga nasib qilsin. Xo'p, obunachilar, qo'ldan kelganicha o'zimizni kanalga yengil-yengil narxda chiqarib beramiz. Kommentariyada qimmat bo'lsa qimmat, arzon bo'lsa arzon deb yozib ketishni unutmanglar. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turganlardan Alloh rozi bo'lsin. Kanalimiz rivojlanib ketsa, xudo xohlasa sizlarga manfaatli videolar, manfaatli hayvonlarni tavsiya qilib borishda davom etamiz. Hurmatli chorva ishqibozlari, hop, bu video o'zimizni xonadonda bo'lyapti, o'zimizni kanal uchun maxsus. Hop, birinchisiga российский порода miz. Sifatlari hamma yo'g'i zo'r, kamchiligi yo'q. Eng asosiysi mana mojinni ko'rki. To'rtta соска si to'rt joyda. Bo'ylari 1 metr oshiq, 1 metrga beraveramiz. Равно 1 metr. Hop, narxlarini 13 million so'm, xayri kam bor. Telefon qilasizlar, xudo xohlasa kelishtirib beramiz. Hop, keyingisiga shvedimiz. Hop, bo'ylari 95 плюс. Hamma yo'g'i joyida buni ham. Orqasi, oldi, kallasi, qulog'i, taglarigacha, mana taglarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Hop, siyir yo'nalishiga, zot yo'nalishiga boqsa bo'laveradigan hammasini. Xudo xohlasa o'zimizga yoqqan narsani sizlarga tavsiya qilamiz. Hop, buni narxi 12 million 500 ming. Buni ham xayri kam bor. Telefon qilasizlar, buni ham kelishtirib beramiz. Hop, keyingisiga mana shved haqiqiy shalpan qulog'idan. Hop. Buni ham narxi 12 million 500 ming. Xayri kam bor. Hop, bo'ylari 95. Shvedni bo'yini aytdik, yo'qmi? Uni ham 95. Bu ham 95 bo'yi. 12 million 500 ming, bu ham xayri kam bor. Jupini olganga 25 millionga xayri kam bor. Alohida ham juplab ham sotilaveradi. Hop, keyingilari. Ikkita mana shu черный пёстра bor, черный пёстра. Bularni juplab qo'yamiz narxini. Hop. Bu ikkalasini 12 million so'mdan 24 million so'mga xayri kamini qilib beramiz. Telefon qilaverasizlar. Hop, alohida olganga 500 ming, 500 ming so'm разница si bor. Ha, bittasi ko'rinib turgan bo'lsa kerak videoda ham. Bittasi kattaroq, bittasi ozgina bo'yida farqi bor. Kattasi 95 oshiq. Uni kichkina deyotganimiz 95. Telefon qilasizlar, xudo xohlasa bularni ham chiroyli xayri kamini qilib beramiz. Xo'p. Bu ikkita xunojinimiz. Bitta shved, bitta qora. Bu ikkalasini ham juplab sotaveramiz. Jupini olganga 21 million so'm xayri kam bor. Telefon qilasizlar. Bularni ham xudo xohlasa chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Aytilayotgan narx ichida vodiy bo'ylab бесплатно yetkazib berish, vodiydan tashqariga kelishilgan holda yetkazib beramiz. Hop, bo'ylari 90 ga 95. 90 ga 95. Kichkinasi 90 santimetr, hop, qorasi 95 santimetr. Hop, keyingisi ola порода buqachalarimiz. Hop, bular buqacha. 7 ta xunojin, ikkita buqacha degani mana shu ikkita buqacha. Hop, ikkalasini olganga 26 million so'mga telefon qilasizlar, xayri kam bor. Xudo xohlasa kelishtirib, chiroyli narxda qilib beramiz. Biz sizlarga tavsiya qilsak, shunday chiroyli bir hayvonlar tavsiya qilamizda. Shunga obuna bo'lib qo'ygan arzimaydimi shu? Like bosishga, obuna bo'lishga. Xudo xohlasa, sizlarga kerak bo'lsa sizlar olasizlar. Bo'lmasa sizlar like bosganlaringiz sari YouTube buni ko'pchilikka tavsiya qiladi bu videolarni. Balki kimnidir ishi bitib qolar, sababchi bo'lib qolarsiz. Xudo xohlasa mana unda baraka bor narsa, boqqan odam baraka topadi. Baraka topib, shundan rahmat aytganda sizlarga ham ozgina ozgina yetib boraveradi. Like bosib turinglar, qo'llab-quvvatlab turinglar. Xudo xohlasa, biz qo'ldan kelgancha xizmatdamiz.